أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم محترم برادرلر، كنونگز خيرلي بولسن، الله نين فايز و بركاتيا بولسن. محترم برادرلر، بگون سزلرنين اعتبارنگزگا إخلاص سورسن جمعة كن وقشنين فزيلت حق دا حوالا قلمز. Aisha radiyallahu anhadan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytdilar: Kim juma namozidan keyin qul huvallohu ahad va qul a'udhu birobbil falaq va qul a'udhu birobbin nas suralarini 7 marta o'qisa, bu jumadan keyingi jumagacha Alloh taolo uni har qanday yomon narsadan asraydi. Ibn Sunnay va Ibn Shohiy rivoyatlari. Aziz birodarlar, ushbu suralarni o'qib Allohdan so'raymiz. Alloh o'ta mag'firatli, duolarni qabul qilguvchi zotdir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.